ko'rsataman agar iloji bo'lsa. Men bitta narsani ko'rganman. Endi sizlar ham 1 minutgina agar meni hurmat qilsanglar, 1 minutgina vaqtlaringizni yana ham olaman. Keyingi ishtirokchi mana shu inson bo'lishini men xohlayman. Chunki men bu insonning ko'zlaridagi yoshini ko'rib, bu insonning ko'zlaridan oqib turgan anoni ko'rib, men badanim bijirlagan. Bitta ko'rsatay sizlarga jon akalar. Mana shu inson kerak bizga hozir. Kaset, nechalar olish kerak, boquvchimiz yo'q. Bitta qizimiz xolos tezda yurib ketsinlar. Mana shu inson kim? Mana shu inson kim? Mana shu qizchamiz kim? Yordam bering, kaset, nechalar olish kerak. Mana shu qizchamiz kim? Yo'q. Ismlari kim? Bitta qizimiz xolos tezda yurib ketsinlar. Mana shu qizimiz kim? Qaranglar mana. Aka. Mana qarang. Aka buni qarang. Mana shu inson. Mana shu inson. Mana shu inson. Mana shu qizcham. Men bir gaplashmoqchiman. Shu jiyancham kim? Alloh rozi bo'lsin. Men aytagan shu jiyanimga zakotim bor. Nekilarini bilmayman lekin rost ekan. Nekilarini bilayotgan odamlar bo'lsa shunday chaqirsanglar, juda ham boshim osmonga yetgan bo'ladi. Boshim osmonga yetgan bo'ladi. Jon akalar, iltimos. Iltimos, shu qizcha bilan bir guring qilay. Bir guring qilay iltimos. Qani shu jiyanim? Qani meni shu jiyanim? Qani? Shu jiyanim, nekilari? Yulduz? Yulduz? Yulduz, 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 yulduz. Yulduz, yulduz. Xursand bo'lyapman. Sizlardan xursand bo'lyapman. Xalqim, men berganim bir bo'lishi mumkin, sizlar mingini beryapsizlar. Shu insonlarga sizlar mingini beryapsizlar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Allohim o'zi sizlarni qo'llasin. Allohim rozi bo'lsin sizlardan. Mashaalloh. Sizlar beryapsizlar. Men berganim hech nima bo'lmaydi. Sizlar beryapsizlar. Qani Yulduz? Iloji bormi shu opamni men chaqirsanglar, gaplashsam. Nima? To'lig'ini yozinglar, men qidiraman mana shu yerdan. Qidiraman, izlayman, kutaman. Men chunki bu qizcha bilan gaplashmoqchiman. Chunki videosini ko'rib meni badanim mijillab ketdi. Qani shu jiyanim qani meni? Shu sinicham qani meni? Qayerdan u sinicham? Men bilmadim uni to'liq bir o'zidan eshitishim kerak. Mana shu kishimi yo Yulduz? Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Bizdek ana odam ko'p ekan tasha olmadim, hozir ochaman anaqami yuzimni aka. Siz onalarmisiz? Ha, videodagi opa. Yaxshimisiz? Siz yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Zo'rmisiz? Shukr, ko'tasiz. Men sizni kutyapman, yig'lamang. Men sizni kutyapman. 10 minutdan beri opam. Tashadim. Anaqa odam to'laligiga tashib ko'tara olmadim. Ya Alloh rozi bo'lsin. Lexus. Rahmat. Mana qizim. Qani meni jiyanim? Mana. Menga video bilan chiqqan jiyanim bo'lmas-ku. Shu. Shu qizimmi? Ulasizga. Qalaysiz jiyanim? Zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Sardor aka. Ulasizga. Ismingiz kim? Ona qizi, ismingiz kim? Ha? Hayotxon. Nimaga yig'laysiz, Hayotxon siz? Yig'lamang, Hayotxon. Nimaga yig'laysiz? Nima uchun yig'laysiz, Hayotxon? Akalar. Maşallah. Rahmat. Nima uchun yig'laysiz, Hayotxon? Opajon, siz qayerdansiz? Namangan shahri Kichik Toshbuloqdan. Ha, vodiydansiz, vodiyliksiz, ha? Vodiyliksiz, ha? Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Nima bo'lgan, opajon, siz tura olmaysizmi? Nima bo'lgan? Men to'g'risi unchalik chuqur avariya bo'lgan. Umurtqam singani hisobiga orqa miyaga ketib qolganda nerv qisilib qolgan. Umurtqam qovurg'ada sinib ketgan.
Yurib ketishda iloji bormi? Iloji bor, yo Turkiya yo Hindistonga borishim kerak. Ko'plari bilan gaplashganman. Endi unga 300-400 million pul kerakda. Sharoitim yo'q. Faqat uyda boquvchi o'zim edim. Hozir men ham yotib qoldim bir joyga. Bu jiyanchamimizni videosini ko'rdim. Juda vaziyatimiz og'ir dedi. Uylar kimning nomida? Uyingiz bormi yo kvartira turasizmi? Yo'q, ota-onam uyda turaman, dadamlar uylarida turaman. Dadam uylari ham opa-odamlar nomida. Uyimiz nomimizda uy ham yo'q. Va ona uyda turasiz. Xo'jangiz qayerda? Avariya bo'lgandan keyin ketib qolgan. Yurmaydigan xotin kerak emasdi. Sizda shunday holat bo'lganingizdan keyin tashlab ketgan shu qizchalarni hammi? Xudo insof bersin. Xudo insof bersin. Alloh insof bersin. Sulton akam. Jannatim akam meni, jannatim akam. Akajonim, jon akam. Martabangiz ulug' bo'lsin akam. Berayotgan zakotlaringiz Allohning dargohida qabul bo'lsin. Sultonim meni. Mashaalloh. Alhamdulillah, spasiba. Rahmat meni sulton akam. Shu opamga, shu jiyanimga kimki o'z hissasini qo'shayotgan bo'lsa, qaysi tomonlama oddiy duo qilgan insonlarni ham ro'za Ramazon kunida duolarigacha Alloh Xudoyim qabul qilsin. Shu jiyanchamni inshaalloh ko'zida hech qachon yosh tushmasin. Shu qizim onasi baxtiga, shu qizimni baxtiga sog' salomat bo'lib ketsin. Mashaalloh. Sabratan. Kavoyaka! Allah! Ya Rabbim, yetkazganingga Alhamdulillah, spasiba, большое spasiba. Rahmat. Opajon, xursandmisiz? Xursandman aka, rahmat, boringizga shukr. Bergan zakotlarimizni oz bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rasiz. Kami kustingizga, xarajatingizga ishlatasiz. Nasib bo'lsa, inshaalloh oyoqqa turib ketsangiz, mana shu qizimni yig'latmang. Mana shu qizim katta bo'lguncha ko'zidan yosh tushmasligiga siz bizni oldimizga javob bering. Yig'lamasin shu jiyanim. Tushundingizmi? Agar mana shu qiz yig'lasa, siz xafa qilasiz. Yig'lamasin shu jiyanim. Bitta duo bering. Rahmat, boringizga shukr. Bitta duo bering. Avvalambor sizga rahmat aka. Menga xalqimni duo qiling. Otangizdan uzoqda yuribsiz. Allohim o'zi qo'llasin. Ehson qilganlardan, yerga kelib padilsa qilib, repost qilib, duo qilib turganlardan Allohim hammasidan rozi bo'lsin. Bilib bilmay qilgan gunohlarimizga Allohim kafil bo'lsin. Shu barcha bemorlarga Allohim shifo bersin. Hech ham kam bo'lmaydi. Allohim meni ham farzandlarimni ehson qiluvchilardan qilsin. Aytganingiz kelsin. Ya Rabbim, ya Rabbim, yetkazganiga shukr. Opa yig'lamaysizmi? Endi kelishdikmi, yig'lamaysizmi? Rahmat. Chotkimi? Shukr. Mas akalarimiz qatorida kortejga o'zimda ham ozgina hissamni qo'shib qo'ydim. Joningiz omon bo'lsin. Nasib bo'lsa, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Jiyanim, xursandmisiz? Xursandman, xursandman. Meni ismim Sardor. Nekim Sardor Sulton King 511. Unutmang, ha? Unutmang. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p. Bo'pti. Rahmat. Allah. Birovni kistasini hisoblamaylar, tembolni bir qiynalgan inson o'zi buncha odam oldiga chiqishga birinchidan katta bir yurak kerak. Haqiqiy qiynalganlarni topayapman, ko'rib turibsizlar. Kartasiga qancha kim pul tashlagan bo'lsa ham ajrini Allohdan olsin. Mana men ham sizlar qatorida qo'limdan kelgancha beryapman. Qo'limdan kelgancha. Men ham musofirman aka.
vatanimdan olisdaman. Ba'zi bir sabablarga ko'ra Allohning bergan sinovida yuribman. Qaysidir gunohim uchun chetda yuribman. Men ham musofirman. Shunga qaramasdan bugun zakot bermoqchi edim. Sizlarga qo'shilib mana beryapman. Kimki zakot berayotgan bo'lsa, shu bugun mana shu efirimizda Allohimning dargohiga qabul bo'lsin. Sizlarni men yaxshi ko'raman. Keyingi odam, qani keyingi ishtirokchi. Bitta ko'raylik. Amir akam, Birgitim, sultonim, 111larim, Twins, Prostoy, Parin, Zuhra, Yuri Gagarin, Feruz opam, Betun, Babi, Xadicha, Asushix, opa. Opalar, sizlar saxovatpesh opalarsizlar, rizqlaringdan, bolalaringdan o'ttirib, shu manchada qiynalgan insonlarga beryapsizlar. Sizlarga Xudoyimni o'zi bersin. Sizlarni yaxshi ko'raman, davom etaman.